Hurmatli xaridorlar, biz sizlar bilan yana birgamiz. Bizda yana bir кофта-юбка model, tepasini спортивный desam ham bo'ladi. O'zini alohida kiysanglar ham bo'ladi, boshqa shim, boshqa narsalaringiz bilan. Yubkalari uzungina, bu yoqda ozgina отрез i bor. Xohlasangiz uni yopib yuborsangiz ham bo'laveradi. Ichlari astarlik. Замок ini ochib, men ichiga qaytarib olganman, tagi manjetli. Bu shaklda kiysangiz ham bo'ladi. Mana. Qo'llari manjetli, tagida ham ozgina rezinkasi bor. Bu shaklda kiysangiz ham bo'ladi, menga o'xshab qaytarib kiysangiz ham bo'ladi. Bizda buni uch xil расцветка si bor. Mana bu yoqdagi gullarga alohida e'tibor berasiz. Buni xohlasangiz olib tashlab o'zini kiysangiz ham bo'ladi. U sizni xohishingizga bog'liq. Agar men gul xohlamayman desangiz, chiqarib olsangiz ham bo'laveradi. Unaqada ham chiroyli turadi. Bizda uch xil расцветка si. Размер lari 36 dan 42 gacha bor. Ustimda hozir 36 размер i. Hurmatli xaridorlarimiz, hozirgi modelimizda леопардовый materialdagi ko'rinishi. Mana. Boya tushuntirganimdek, uchala guli ham ajraladi. Olib tashlab kiysangiz ham bo'laveradi. Olib tashlab kiysangiz yana ham chiroyliroq turadi. Orqalari bunaqa turadi. Спортивка sini ichlari astarlik. Xohlasangiz oldini ochib kiysangiz ham bo'ladi. Yonlarida cho'ntaklari bor. Yubkasini bu tarafida ozgina отрез i bor. Размер lari shunda hozir bizda 36, 38 размер lari qoldi. Katta размер lari tugadi bu modelimizda. Hurmatli xaridorlar, bomba model desam ham adashmagan bo'laman. Hozirgina keldi. Hali yangiliklarimizni tashlashda davom etamiz. Yangi tovarlarimiz yangi sezon uchun kelyapti. Yoz, bahor uchun rosa ham yaxshi variant. Materiali shunaqa yumshoq, shunaqa yumshoq, yoz uchun bu. Juda ham chiroyli model ekan. O'zimga ham rosa yoqdi. Yarashimli, ranglari o'zgacha. Materiali ozgina zar aralashgan. Mana, qalin emas, yupqa. Endigi sezonga kiysa bo'ladi bemalol. Shimlarini tepasi ipda boylanadi. Kostyumlari orqani yopadi desam adashgan bo'laman. Orqamizda yopmas ekan. Qizlarjonlar, размер lari 36 dan 42 gacha. Juda ham yaxshi tanlov.